Мен Курбанова Халима, Хорезм область, Янгарык районундан Коруктамнанман. Yoshim 65da. Shu vaqtgacha gepatitsi, yurak sekib urishi, asta urishi, qabziyatdan azob chekib yurgan edim. Shu nanobalzamni dorilarni ichmika qaradim. Shundan beri yaxshiman, давлением yaxshilandi, yurak urishim, sekib urishlari yaxshilandi. Qabziyatim dim yaxshi. Uyqum avvalgiga nisbatan yaxshi. Oyoq og'riqlarimda ham o'zgarish bor. Shu hammaga shuni tavsiya etaman. Siz qancha bo'ldi balzamlarni ichayotganingizga? 2,5 oy bo'ldi. Ha, 2,5 oy bo'ldi. Har kundalik, ya'ni bir mahal ichib yuribsiz, a? Ha, kunda azonda. Ha, kunda azonda. Ha, Oldin ochib. qanaqa, nimadan qiynalardingiz? O'sha qabziyatdan qiynalardingiz, a? Qabziyatdan juda qiynalar edim. Yurak ishlatib bo'lmaydi edi, darrov horib qoladi edim. Shu horib qolganlarim yaxshi, oyoq qo'lim jonsizligi yaxshi. Hozirlikcha dim yaxshiman endi. 80% desam bo'ladi. Ha, juda.